Bazı sexlarda sudan katta ishtirok qo'yishdi. Chang yutqichlarini tuzatish to'g'risida. Rezultat bo'lmayapti oxirida. Chang bartaraf etilmayapti. Aholi o'rtasida allergik kasalliklar tarqalayapti. Весь народ просит вас, пожалуйста, вас просим. Ruslarga yaratib bergan, mana endi o'zimizni o'zbeklar xor bo'lyapti. Bolalarni yuzini ertalab qarasangiz, beti changga botib qoladi. Hovli supurib, bir kurak sement bilan albasir supuraman har kuni. Uy joylarimiz hamma yo'q, vayron bo'lib ketgan, suvsizlikdan cho'l bo'lib ketgan. Qayerga borsam topshirib yubor, bu bolangni kelajagi yo'q deydi. Hech narsa yo'q, quruq dashtda yashayapmiz. Hamma yoqda tekshiradi, lekin 10 yildan beri hiç qanday bizga natija yo'q. Bu yerdagi boshliqlar hammasi sho'r suvli emas, bari puli ko'plar. Kecha yuvganim va yuvgandan keyingi qolgani bor. 50% havoga, atmosferaga qo'yishadi, 50% o'zining nimasi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Vodiy 24 jamoasi bugun Farg'ona viloyati, O'zbekiston tumani Sho'rsuv hududida faoliyat olib borayotgan zavodlar masalasida bizga murojaat bilan chiqishgan. Mana shu murojaatlarni o'rganishlik masalasida biz Sho'rsuv hududiga yetib keldik. Men Ahmedov Asqarjon Ro'zmatovich, 1958-yilda tug'ilganman. Ma'lumotim o'rta. Murojaatimning sababi atmosferaning buzilganligi, havolarimizda keskin o'zgarib ketganligi, changda ko'pligi sabab keyin ichimlik suvlarimiz yetishmaydi. Hamma narsani sotib olamiz. Bu murojaatimiz rayon hokimiga aytganmiz, ular kelib ko'rishgan. Hammasidan xabarlari bor. Nu rezultat bo'lmayapti oxirida. Chang bartaraf etilmayapti. Shu meni talabim. Toza havo, ichimlik suv, ko'cha remontlari, shular talab qilamiz. Viloyat hokimi kelishganda xuddi shu narsalarni bartaraf qilishga ba'zi sexlarda ustidan katta ishtirok qo'yishdi. Shu chang yutqichlarini tuzatish to'g'risida. Nu baribir ular ketdi, natija yo'qda mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. O'sha chang o'shanday turibdi, battar bo'layapti. Keyin aholi o'rtasida allergik kasalliklar tarqalayapti. Har xil toshmalar, astma kasalliklari, ayniqsa yosh bolalarda. Shularni bartaraf etishda bizga yordam berishlaringizni so'raymiz. Я Мамадалиева Ранахон. Вот живу в Шорсу уже 42 года. Дорогой президент, мы очень просим, я лично прошу вас, закройте эти все заводы или пусть работают, ну пусть поставят эти фильтры свои. Ну нет, вот приезжает из Ташкента, из Ферганы, как вот не заматеришься, не ставят эти фильтры. Говорят, поставим, не ставят. У меня, я вот со своим стариком живу здесь. Мои дети из-за этого пыли, из-за этой гадости уехали все отсюда. Я тоже хочу жить с внуками своими. У меня внучка аллергитик стала. Я ее еле-еле вылечила. Я ее отправила к отцу в Тольятти. Вот что нам делать? Посмотрите, какая-то гадость на все на нас идет. Вы к нам домой зайдите. Только откроешь окна, двери, пыль. Я сама аллергитик. У меня давление высокое. Ходить, вот я сейчас дрожу, не могу. Помогите, пожалуйста. Весь народ просит вас. Пожалуйста, вас просим. Ассаламу алейкум, Шавкат Мараманович. Мен
1958 yil men Shorsu shaharchasida tug'ilganman. Mening yoshligim, bolaligim, chog'larim shu yerda o'tgan. Mana shu yerda ruslar, greklar bilan katta bo'lib, o'sha paytlarda yissir vaqtida shunday sharoitlarni greklarga, o'zbek ruslarga yaratib bergan. Mana endi o'zimizni o'zbeklar xor bo'layotibmiz. Nabiram allergik kasal bo'ldi mana chang darqasidan. Hovlida umuman o'tirib bo'lmaydi. Shamol kelsa, nabiramni uyga qamab o'tiraman. Kechasi kunduzi uydan chiqmaydi. Umuman quyosh ko'rmasdan u nabiram hozir D vitamin yetishmasdan nozik umuman hech qanday nimaga yaramaydi. Hozir 6 sinfda o'qiyapti. Kichkina bo'yi ham o'smayapti. Obirmagan joyim qolmadi. Zominga har yili boraman. Umuman betga zominga borib kelgandan keyin betda ekologiya chata. Qayga borishim kerak? Uyimni sotaman desam, uyimni hech kim olmaydi. Qayga boraylik biz? Changda umuman turib bo'lmaydi. Eshikda kechasi yotamiz desak, mana yozda sharoit yo'q. Pashaxona tushsangiz, pashaxonaning usti to'la chang. Bolalarning yuzini ertalab qarasangiz, beti changga botib qoladi. Umuman poyabzallarni ertalab turib qoqib kiyamiz. Ertalab shipramiz oynaklarga qarab bo'lmaydi. Oynaga artib, hovli shipirib, bir kurak sement bilan albasir shipiraman har kuni mana o'zim. Dar umidimiz sizlardan o'rtoq Miramanovich bizga yordam bering, qayga boraylik? O'zingizni o'zbek millatingizni xorab tashladi bu yerdagi tadbirkorlar. Qani bizga sharoit? Qani ilgari grek ruslarga sharoit yaratib bergan-ku? Bizga nimaga sharoit yo'q? O'zini o'zbek millati xor bo'layapti mana bu yerda. Qani bizga yordam? Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miramanovich. Men sizlardan qat'iyan talab qilaman, bitta men emas, xalqimiz, butun mana Shorsu shaharchasida yashovchi xalq talab qilamiz. Bu Shorsu shaharchasi mustaqillikdan beri ezilib ketdik hammamiz, butun xalq. Na suv bor, na gazimiz vaqti-vaqti bilan sexlar olib qo'yadi, qishlarda gazsiz qolgan kunlarimiz bo'lgan. Vaqtida o'chirib qo'yishadi, ogohlantirmasdan turib. Bizda o'choq, nima sharoitlar yo'q. Uy joylarimiz hamma yo'q, vayron bo'lib ketgan, suvsizlikdan cho'l bo'lib ketgan. O'tinlarimiz ham qolmagan biror narsaga ishlatgani. O'rtam Ramonovich, men sizdan shuni talab qilaman, iltimos qilaman butun xalqimiz bilan, butun mahalla ko'yimiz qo'ni-qo'shni Shorsu qoralari orqasidan murojaat qilaman. Mana shu Shorsuvimizning kelajagi, men shaxsan 70 yoshga kirdim. Mana Shorsuda tug'ilib, shu yerda o'sdim, ota-onam shu yerda o'sgan, ishlashgan. Men mana shu yerda tub xalqiman. Men farzandlarim boshqa yurtlarda, boshqa joylarda sarson bo'lishini xohlamayman. Mana shu chang orqasidan 12 yili mening nevaram tug'ilgan. U nevaram butunlay pashti shal bo'lib tug'ilgan, o'tiradi xolos, na ovqat yeydi, na gapiradi, na yuradi. Faqat o'tiradi, Miramanovich. Endi men qayerga boray, qayerga borsam topshirib yubor, bu bolangni kelajagi yo'q deydi. Nega davlatimizga kerak bola, menga kerak emas. Men farzandimni tashlay olmayman. Men qarab kelaman, hozirgi kunda kuch quvvatim yetmayapti. O'zim diabetman, shu bolaning orqasidan birinchi guruh diabet bo'lib qolganman, o'rtam Ramanovich. Endi iltimos qilaman. Mana shu Shorsuvimizni bolalari hammasi yosh-yosh go'daklardan nima gunoh? Ular hammasi allergiya, mana birinchisi nogiron bo'ldi, ikkinchi bolamni kechagi kuni gaymaritini oldirib keldim. Nima gunoh bu bolalarda? Nima uchun bular dunyoga kelib nimaga nima qiladi? Na maktablarda tuzuk o'qish bo'ladi, na bu Shorsu shaharchamizda birorta bolalar uchun biror narsa o'yin kulgi bo'yin nima o'yingohlar bor. Hech narsa yo'q, quruq dashtda yashayapmiz. Suv masalamiz juda ham qiyin. Ilgari hovlilarimiz jannat edi, hozir do'zax bo'lib ketgan. Shunga iltimos yordam berishingizni so'raymiz. Дорогой президент, я очень прошу вас, приедьте к нам в Шорсу. Поживите с нами хотя бы не неделю, три дня. Наша поликлиника, ни докторов нет, ничего нету. Посмотрите на нашу поликлинику. Кажется, у людей туалет чище, чем наша поликлиника. Пожалуйста, приезжайте к нам, поживите с нами три дня. Ассаламу алейкум, хурматли президент. Мен Шорсу шаҳарчасида яшайман. Biz mana Shorsuvimiz haqida biz ko'p joylarga murojaat qilyapmiz, hech qanday natija yo'q. Mana shu hokimimiz keladi, viloyatdan keladi, muxbirlar keladi, hamma yoqda tekshiradi, lekin 10 yildan beri hech qanday bizga natija yo'q. Yo'llarimizda mana kamazlar to'xtovsiz yuradi, kechasi-yu kunduzi. Normadan tashqari toshlarni yuklaydi ular. Bir yilda ichida 3ta bola o'ldi. Mana shu mashinalar tez yurishidan 3ta bola o'ldi, yosh bolalar. Avtohalokatdan.
Mana shu mashinalar tez yurishidan, mana shu toshlarni ko'p yuklashidan, bu yerdagi boshliqlar hammasi sho'rsuvli emas, bari puli ko'plar. Ularda tankalari bor, mana shu Toshkentda bor. Toshkentda qaytida biz bilmaymiz. Hammasi pul bilan tinchitadi. Mana shu yerga kelib o'rgansin, mana shu zotni boshliqlarining uyiga lichni men o'zim olib boray. Bizda yashashga sharoitlarimiz yo'q. Suvlarimiz yo'q, yashamaymiz. Shunaqangi deb chiqsak, ko'chib ketdi, ko'chib ketdi. Biz qayerga boramiz ko'chib? Bizga uy qurib bersin, mana shu uylarimizga uy qurib bersin. Kim borak biz ko'chib ketdik, shu yerda bo'shatdik. Hizmatda portallarga chiqdik, yozdik. Filtrlarni qo'yishmaydi, chaylarda yashab bo'lmayapti. Do'at, yordam bering, o'rtoq. Gaz voruyut ular. Aholidan gaz voruyut. Это что такое? Bu zavodlarda boshliqlarni tagida 2 xil, 3 xil mashinalar. Qo'qonda bor, Farg'onada bor, Toshkentda bor. Dubayda hamma joyda uylari bor. Hajlarga 2-3 martadan boradi. Bizni biron tarafdan, bironta yashashimizga, bironta nimamizga yordam bermaydi o'rtoq. Shuncha foydalanyapti. Politsiyachi, lijachi, politsiyachi. Нельзя. Почему нельзя? Это посёлок ведь. Надо поставить лежачий полицейский. Потом не будут машины так быстро ездить. Боишься выйти на дорогу. Мен yo'lda bo'yida yashayman. Bolalarimda mahkam ushlab o'tiraman. Bu mashinalardan qo'rqamiz. Kechasi, kunduzi kamazlar to'xtamaydi. Нельзя говорить. Bularda tagida 2 xil, 3 xil inamarka mashinalar. Biz bular changini yutyapmiz. Hech bo'lmasa yo'llarimizda asfalt qilib bermaydi. Svetlar yo'q. Bitta mahallaga chiqqani qo'rqamiz. Kechasi umuman yurmaymiz. Bizda mana katta sentral yo'limizga svet qo'yib bergan. Lekin svet qo'ygandan beri kuyib-kuyib u qilinmaydi, qaytadan qilinmaydi. Один раз делали, хватит. Bir marta qilingan narsa qilinmaydi qaytadan. Sharoiti yo'q umuman mana shu changda orqasidan. Sho'rsuvliklar uchun hech kim jon kuydirmaydi. Dishat невозможно дышать. Gabriela daraxtlari. Daraxtlarimiz o'lmoqda. Вот посмотрите на наши цветы, посмотрите, все белые. Деревья белые. Гүл еттіру қолымызда бір түп гүл көкартыралы. Дарақлар құрыады. Нет, боишься даже мева кушать. Мева кушать со своего завода боишься. Чайды үтіпті, зауытты начальник башлықлары. Біз халқа ем ярдан берсін. Шүнче оларды захарыны үткенімізден кейін бізге ярдан берсін. Өзларыны өзлары бой қылады, кета ұрады, қочады. Анаш 100 метр бамбас ойламызге, үйларымызге, қолымызге. Ахалы ана топылайын қылып кірсәйк. Bor xolagan joyinga bor, ana kameralar bor, og'zinga qarab gapir deydi. Mana yerda nasozimiz bor, aholilar hech yo'q changga tuzatib bersin, 4-chi mahallaga suv chiqarib bersin desa, buni ham qilmaydi. Hech bizga yordam ham bermaydi. Tog'larni o'rtasiga nahaqlarga borib tushursa bo'ladi. Mana mashinalar qor yog'ganda oyoqlarimiz, izlarimiz, yomg'irlar yo'q maqomda. Mana to'q voydot deymiz kunda. Bunday qorga o'xshab yopiladi. Chang. Qarang mana, barmog'imdagi changni qarang. Mana. Hozir silksangiz, vobshe daraxtlar yig'layapti-da, bu yaproqdan nafas oladi-ku, to'g'rimi? Mana nafas yo'q, quriyapti mana, sekin-sekin. Zo'r tut bu, oq. Maza qilib yeydigan. Bu birinchisi. Mana har yili toqdan 400 kilo uzum olardim. 4 chelak ham olib bo'lmayapti. 4 chelak. Pishgan paytda yeyolmaysan uni. Yuvaveras, yuvaveras. Oppoq turaveradi, uni yeb bo'lmaydi-ku uni. Mana qarang, changlarni qarang. Mana shoftoli daraximiz. Mana bu ham xuddi shunaqa mana. Buni qarang. Men yaqinda yuvdim-da mana, rahmim kelib yuvdim hammasini, bir sidra. Endi yashasin deb. Mana xurmo daraxtim. Buni qarang, mana. Kecha yuvganim bu, yuvgandan keyingi qolgani bu. Bir kunlik holat. Ha, bular kechasi soat hamma xalq uxlaganda 52-50 ishlashadi. 52-50 deganimki 50% havoga, atmosferaga qo'yishadi, 50 o'zini nimasiga. Mana ayolim bu ham har kuni ora nima chaqirtiramiz, tez yordam. Ha, tez. Bosimlari bor. Allergiya. Allergiya bor hammamizda.
uzun varı yer bunu böyle gelmez. Gövraz gövraz appak da uğradı. Ateyla umut bilen tak kurtar gelmeyin. Şöyle kılın. Bana karayın. Bu şaraitte Yüllerimizi satıp yok oysak var mıydı? Yüllerimizden bu hale. Elbette çıkan kadar yerlerimiz toprak kar bile mi koplayın? Bizim ahalaya yakın bana 100 metre. Bana göreyim de bana şişeye gitmeyi sorun koyu olarak kar yok. Bana çocuğa bunu bana yarım koplayın. Kar yok. Oturup olmayı diyor, şöyle de oturup olmayı. Bıraklayın şöyle. Şuna kaçayım, şuna kaçayım. Bana bir gül ayı verir, hem yok kuru olur. Hoppa, kar yok kendi kabiler diye. Benimki de ağdıyla hem yok kuru ben, yerle. Şimdi iki mahal spiramız. İki mahal. Kar yapkanda kapıyı var ya. Hani yeterek ki appak bu kaladı ha? Olsun. Kar da bahsede kutu kar yapkanda yürüyordu da şimdi. Daraklarımız ucu kuruş giyen başına. Ben ertür güllerim tebe geçip gidiyordu. Ertür güllerim ha. Kurudu ben de çayında kuva. Ne makalış gerek bilmeyiniz. Ne halı bir yakında karangi. Hoş geliler benim çakırt kırdığı oranın başka. Ekolojiler bundan çıkarak. Şişası bana şişası tamam mı gider mi? Kanki! Bollar bağırın, nemçe bana ete bollar. Üçmeydi bana. Çay şimdi ben keser derler. Bana ben 59. yılda ben yaşayayım ben bir. En eskisin ben bir. Benden her adamın bitti ayarlı kişi var. Ben bana şey. 86'ya kirdim. Maşitte, yaşat kirdim işte. Bir bir yarı kurgan izleydi. 65. 70. yıllarda. Cennet dedi bir. Cennet. O da Lübo odun gelip havas kullandı. Şimdi ben ama okulda çık oldum. Demek ki ama oruç girişler kirdim. Özbeklerle kaldım. Ben aşağı olup kaldım. Bırak yeliğinde 22 yıl oldun mu? Mutlaka bitti insan gelip sen kanlı yaşayacaksın, ne makale yaşayacaksın diken yok. Bana şu ayal, ben şiddet yekse hocalık kulumuzga nasıl olsun? Bana spot edin, çayında spot edin. Ha, videoya ap geçken, var mı faydası yok? Geçen gün yem vardım, değil mi? Bir geçersin. Geçersin, kar koşa koyuverdi. Koşa ne dediniz mi? Kürsattım, bana zarttırdım. Bakın, bütün insan gelip bu tabanlarda geçirmeydi. Bana şeylerde hemmasını kolumuna yuvamam. Daraklarda, gullarda hemmasını uzun benzin alıp benzin sözümüne tutuyorum ben. Bana şöyle geldiler ya. Ha, o daraklı barık böyle mi? Şanın yuganım yok. Ha, badandı.
Ana bu bana düşünmeyin, yuvarlayalım. Ruhsat vermeydi. Kim ruhsat vermeydi prezidentki çıkışka? Hakimler ruhsat vermeydi. Biz bu kızımız kılarmız dedi. Herkesi masumdan yaşıp şehirli ben şorsum şehircası ki içimlik sonuna şu egelerler gel çıkarıyor çubu kıversin. Çayın diyen nama kıversin. Yok attım. İltimasım meşru. Şeyh tabla. Ya mesela kildi de ses sırası uçurardım. Komur benim aşağıda bu. Ana tara boshlandi sayda kechqurun. Mana sexlar ham ko'rinmay ketdi. Kechqurun mana mana monovni vabshe qorga o'tdi. Hayoti bo'lmaydi.